Oh, oh, oh. Neç kilo bu aka bu? Aka kilosini tortganim yo'q. Xolis baho beraveramiz. Qanchaga beramiz oxirgi narxini aka? Aka kelishamiz. To'g'rimi aka? 12 dan. Aka 12 danga qo'shadi, xudo xolasa uyida kutib oladi. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlar hamda Baraka bozor YouTube kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati 3ko'p uydi mana Pichoy mahallasiga keldik. Bilasizlar, Pichoy mahallasida shunaqa yemlashga tayyor Qirg'iziston shpil buqalarini optimal narxda sotishyapti. Shularda sizlarga ma'lumotini beramiz. Xo'p, bugun 27 mart, hafta kuniga chorshanba. Biz video suymkalarda shukrlar video boshladik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzimisiz? Yaxshimi? Charchamasdan bardammisiz? Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Bardammisizlar? Charchamayapsizlarmi? O'tgan hafta ko'rinmadingiz. Aka, bu chiqargani naqa bo'lmayapti haligi. Qolyaptimi? Qolyapmiz aka. Vallohi kelishini kutib turgan odamlar ko'p bo'lib qolyapti. Voh, oqtumshular kelibdi-yo buni. Mana xudo xolasa mollarni. Oqtumshu, oqquloq. Yaxshilari. Palasalari mana. Baquvatlari. Xo'p, 10 bitdanmi bugun aka? 11 bosh aka. Yengil ekan. Bir kishi burush bo'lsa ham bo'lar ekan-da. Shunaqa. Aka, haqiqiy paltarashka olaman. Yemlashga tayyor. Shved originali kerak degan odamlar bo'lsa mana aloqaga chiqib aka murojaat qilishaveradi. Vallohi qarang. Yu. O'ta yo. Aka, bularni bitta olib chiqish kerak tashqariga. Qani bitta. Xudo xolasa narxlarini ham o'ta chiroyli qilib beramiz, ammo mollar ham o'ta sifati zo'r aka. Bo'ldi gap. Xudo xolasa baraka topaydi qondan. Kichina so'ragan ko'p. Kichina boshlasak nima deysiz? Bo'ldi aka. Ha, yengil-yengil. Yengil-yengil tars-tars aka. Bo'ldi aka. Gap yo'q aka. Qani. Mana akalar. O'g'ildagi holati hozir hammasini olib chiqib, chiroyli qilib ko'rsatib taxminiy veslardan, taxminiy metrlardan aytib o'ramiz. Bo'ldi aka. Oldilardan ham bitta topping. Bularni chiqaramiz. Shularni? Bo'ldi, bo'ldi aka. Dastavkalarda momo bo'lmayapti. Yo'q aka, vodiy bo'ylab dastavkamiz bor aka. Bo'ldi aka. Tashqariga kelishamiz. Mana akalar. Akalar mana oldilarini ko'ringlar. Oqtum shu oq qiladigan variantlari. Hamma sog'lom, shukrlar. Aka, sog'ligiga xolasa ko'rari bor, sinovlaridan o'tdi aka, bexijolat mollar. Bo'ldi gap. Bo'lmasa bitta-bitta yengil-yengil olib chiqib o'ramiz. Rahlarni aka. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Obunachilarimiz boshladik. Birinchisi. Hoppa. Sherigi ham bormi? Sherigi bor-da, hoj aka. Qani, hop. O'ta go'zali, ha? Ey, kichkina bo'lib turib, danaysa semiribdi, ular-a? O'ta go'zallardi. Xudo xolasa mana mollarni ko'ryapsiz. Haqiqiy yerga yaqini. Qirg'iz buqani aytaman sizga. Yerga yaqin bo'lgan sari tozalashadi. Oyoqlarni oling aka. Haqiqiy stakan tuyoq. Haqiqiy stakan tuyoq. Baquvatlikni ko'ryapsiz. Aka, oq tumshuq, oq quloq. Narigini ham oling aka. Hali o'zingiz yoqtirgan rangni. Voh, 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 voh. Yelkani qarang. Immini mashina bo'lsa, buqib oqsilar qildik. 750 kilo tushadi mana shunaqa bo'lsa. Aka, mana shular xudo xolasa 500 kilo jivoy go'sht bo'ladigan novoslarda nasib qilsa, yaxshi niyat. Xudo xolasa. Bu yon sagan tuyoq ekan aka. Ha, aka. Yerga yaqin holatlari. Yelkalarni qarang aka. Narigini ham mana ko'ringlar, ushlab aka. Ikkovida ham aka hali boshlangan-da, o'sha yelkasi olib qolgan mollar. Murdo qilib qo'ygan. Bular yem yemagan akalar. Yem yemagan aka. Shu holatda o'tdi holati. Aha. Bo'ylari. Qalin aka. Nech bo'ldingiz ikkalasini aka? Aka, ikkalasini 12 million 400 ming so'mdan kelishamiz. Voh, 12 million 400 ming bo'lar ekan, ha? Aka, jivoy versa, xudo xolasa 300 kilo plus minusdagi novoslar. Jivoy. Ha, mana mol ko'ryapsiz. Ularni ham biri 15 plusda turibdi aka. Ular oyoqlarini ko'ryapsizmi aka, tozani ko'tida inlari bilan aka. Endi hali boshqa isbot kerak emas ular. Qanchaga beramiz oxirgi narxini aka? Aka, kelishamiz. To'g'ri bo'lsa aka, 12 dan. Aka, 12 danga qo'shadi, xudo xolasa uyida kutib oladi. Mollar. Dastavka tekin. U aytganimiz emas. Aytaman aka, biz aytganimiz emas. Oluvchini aytgan. Bo'lardi aka. Xudo xolasa telefon qiladi aka, yengil-yengil o'sha aytganingizdek tirs-tirs ketaveradi aka. Ajoyib. Mollar. Voh, voh. Akalar, baho berasizlar. Sherigi ham bor buni ham? Yo'q aka, o'zi. O'zimi? O'zi. Bo'ldi gap yo'q. Qani? Mana aka, haqiqiy molni ideali. Yaltiroq. Deyman. Nasib qilsa. Molni ko'ring, ammo aka, yem ko'rmagan variant. Molni ko'ryapsan, nuqson yo'q. Oyog'ini ko'ring mana. Garti yo'q. Bir joyda to'xtamagan aka. Ko'ryapsiz, arqon endi tushgan mana mol aytyapti o'zi. Akalar. Nima deyapti bu? Qani? Bu ham yengilim puli. Aka, molni necha bahosi shuni ayting bo'ldi. Odamni vaqt qo'ymagan. Buni 12 ming 400 qildi endi, 12 ming 400 a? Yo, o'zini bahosi, bunday sifatiga. Yo, o'zini bahosiga aka, bitta lak qo'yib qo'rardim aka, o'zim. Aka, mana haqiqiy oq tumshuq, oq quloq hali palasali novos oldingiz. Xo'p, xo'p aka. Shunaqasi aka. Kilosi ham baquvat mol aka. 300 dan oshiq aka bu, 320, 340.
300 plus aka o'zi. Bo'ldi aka. Hech bildingiz pulini aka? Aka, o'ta chiroyli qilib qo'yib beraymi narxni. Xudo xolasa, narxlar arzon, chiroyli bo'lsin o'ta. Aha. Qimmat degan narsa bo'lmasin. Aka, uni 2 million 800 ming so'mga beray. Yuva, nima o'ylayapti bugun-da sizga? Aka, xudo xolasa, xalq rozi bo'lsin, bizni obunachilarimiz, aka, ash musofirdagi akalar duosini olaylik. 5 ta qilgan. Bo'ldi. Ancha bo'lib bunaqa na ishlar. Ash obunachilarimizdan so'rashganda aka, musofirdagi. Gap yo, gap yo. Mazza qilib ordim, lekin hozir narx deyshdi. Obunachilarimiz Zeydar'dan olsam arzon bo'ldi adashmasam. Tozaligini ko'ryapsizmi aka molni tanini? Oyoqlarini ham oling mana oq tumshuq, oq quloq palasalini olsa aka. Necha qolmaydi hozir? Badanini ko'ring. Chiqdi, uje ko'rdi, sotilaveradi bu. Bo'ldi aka, mana shuni olsa xudo xolasa vodiy bo'ylab hali 13 o'n turmas. 12 million 800 ming so'mga kirib boradi uylariga. Akalar arzonchi qaytdi. Nomni shuna qilamiz endi. Mana aka mol. Bo'ldi, ko'rasizmi ko'ring, ko'rdi endi. Oldini qarang aka, oldini. Uni oldini. Haqiqiy go'sht bo'lay degan novosta aka. Egasi ob bo'ldi buni aka. Qani? Kengidan ko'ramiz. Bo'ldi aka. Voh, voh, iyi to'qolmi bu? Aka, lekin to'qolga razakasi ko'pchi. Hamma shved deydi-da, mana shved firminiy varianti aka. Yurishini qarang. Erkalab yuryapti. Oyog'i ham, tashlaymi? To'qolligini qarang aka, oyog'ini qarang. Yuruvni qarang bunda. Mana aka mo. Ya bugunchi mushkula nima kayfiyatini ko'tarib ketdi. Narxlar o'ta bo'm bo'lib ketdi. Aka, bularni ham narxlarini o'ta bo'lma qilib beraman xudo xolasa. Bo'ldi gap yo'q. Aka. Oldi oling narigisini ham. Bitta arqalarini, bo'ynilarini, oyoqlarini olib beray aka. Faqat mollarim charchoqdi aka. Nahardan tushdim mol. Ya o'zi mana bilinib turibdi, mana terlari bilan. Aka, orqasini qarang mol. Qo'polligini endi seriozniylashdik aka. Anchagina dadillashdik. Bo'ylari ham, mol kilalari ham o'ta o'zgardi. Mol badanini qarang. Buni Vay, bo'shligini qarang. Obunachilar emas mana. Kencha o'zim ham shu yerda. Buni qarang. Yuvoshligini qarang mana. Aka, gapiring endi. Aka, molni narigisini ham bitta oling. Yaxshilab. Sheriga olib kel. Arqalari bilan. Shuni parlaylik. Qani. Qani shunaqa novosdan bir 20 ta. Aka, qornini qarang bularni. Ochligini. Ha, ha. Jonivorlar 3 kun, 4 kun yo'l yurib kelyapti-da. Mol arqalarini, buni baquvatligini qarang, gardanini. Hozir olgandan keyinchi bir haftadan keyin novosda o'ta o'zgarib ketyapti. Aka, 15 kunda mollarning egasini o'zi tanimay qoladi. Mana suyagini ko'ryapsiz aka, bu bitta tug'ilgandan keyin bular yo'l yuraverib charchaydi aka, boshqa bo'ladi. Mana aka, bular quloqda ikkitadan edi. Ha, ha. Endi biz u olib tashaldi. Bunaqa o'tiladi. Cheriz o'tiladi aka, olib tashaldi. Gap isbot bilan. Gap isbot bilan. Hech pul aka buni. Yuvoshligini qarang, xotirjamligini. O'ta xotirjam. Aka, o'zingiz halolini ayting, shu novoslarni nechi puldan sotdik? 16 dan ham sotdik ya joyiga kelganda. Aka, narigini ko'ryapsiz, baquvvatligini. Haqiqiy paltarashkada yemlaydi oxir. Aka, qarang narxini. Mana shu haqiqiy zot olaydigan broli 100 ga 100 deganiga mana 100 ga 100. Aka, ekovini xudo xolasa telefon qilaveradi, 14 million so'mdan yetib boradi uyiga. 14 million so'mdan kirib boradi. Mana shu mollar yetib boradi aka. Bo'ldi aka, bu ham maladiz. Bu ham maladiz. Yo, molda aka, sifatini ko'ring, zotini ko'ring bu jonivorda. Hali maqtash emas. Mol o'zini o'zi maqtasin bo'ldi aka. Lekin ikkalasini olaman deganga 14 dan kirib boradi. Qayerga qilib berasizmi aka? Aka, xudo xolasa telefon qilishaveradi. Bo'ldi. Kecha kuni servislar chiqardim, ko'rgan bo'lsangiz. Kirsam bir 10 ta xuddi shunaqa shved buqa turibdi aka. Mol bormaydilar. Lekin dumba sug'orar ekan. Aka, lekin molni maqtash emas u. Ikkalasini olsa 14 dan beramiz. Bu molni hammasi shunaqa bo'laveradi. O'zimda ham aka 20 ta 25 ta olib kelsam, ichida bitta keladi, bo'lmasa 3-4 haftada bitta keladi buni. Shunaqasidan. Mol o'ta kuchli mol. Sherik ham bo'lmasa qanday aka? Uni qarang aka, turishini. Gapi. Yo, molni gavdalari ham aka, hamma yo'g'i uje bo'lganda, boqish kerak bo'ldi aka mol. Olib boqish, yemlash boqish kerak bo'ldi. Xayri bor aka bo'lmasa? Aka, xudo xolasa endi ja xayri bor o'tib beraman deyalmani, telefon qiladi aka, xursand qilamiz obunachilar. Kelishamiz aka. Hali ikkita sement olibsizki bag'ringa. Ha. Yo'q, zo'rki o'zgaribdi. Men o'zim shunga borib syomka qildim-da. Bo'ldi aka. Gap yo'q. Gap yo'q. Sabr aka, ko'rib turganmiz, lak bosib qo'ying mana. Biroqsim iltimosingizni ham aytib qo'ydim mana joyda. Voh, voy. Qottalashibmiz haqiqatda. Aka, haqiqat seriozniylashdi. Kurak yorishga kelib qolgan. Voh. O'sha oralarini ochib tashlab qo'ygan desa ham bo'laveradi. Hali kuragi borlar qayerga ketdi? Rosa chiqardik hali o'tgan safar. Aka, oltariq. Aha. Qumtepa, shoh tomonlarga, Farg'ona, yelkani qarang aka molda. Voy voy. Qani akalar, bahonamiz ham beringlarchi mana. Uylar. Molda oldini qarang aka.
Mana shu yeyib qolsam. Obunachilarni ko'rdinglar, stilist bilan boqilgan. Xuddi shuna Qirg'iziston shu buqalarini ko'rsatdik. Aka, bu dolni silos 600 650 deyapti. 600 qosoblar telefon qilib silos chiqarganmiz lekin amaga. Mol sotding deyaptikanda. Aka, dolni silos o'z yeb tursa ularga yem. Dolni silos o'z yeb. Kerak emasmi qo'shimchalar? Boshqa hech narsa kerak emas aka. Dolni silos o'z yem bularga aka, yetadi. Hali video chiqardimki, kepak qo'shib beribdi. Bo'ldi qarang aka. Stoykan. Aqiq paltarashki. Stoykan. Badanni ko'ring aka bunda. Mana endi tuluvga keldi. Bu jinni kepak yalab tursa ham aka, shunaqa yaltiraydi. Toza shved bo'lib yaltiraydi-da aka. Obunachilarimiz ko'p maqtab yuboryapsizlar, deyapsizlar. Zo'r mashinani ko'rganda odamlar maqtaydi. Moldan zo'rini ko'rganingizdan keyin iloji yo'q-da bu narsani. Maqtamasak gunoh bo'lsa kerak. Bo'ldi aka. Nech pul deymiz? Maqtasak narxini oshiraveradi, deyapti-da. Yo'q, aka qarang. Mana hech qancha topib o'tirmaydi aka, mana xolis, mana rasa boqman ovoz. Aka, unaqa 16-17 dan kelmaymiz. 14 million 200 ming so'm aka kelishamiz. Aha. 14 million 200 ming 200 ming so'm kami bor. U xalilar bilan uch deyarli bir xil ekanda. Uchrasi. Yelkani qarang. Lekin bu katta. Bo'ldi. Bu katta ekan. Hali o'zingiz ham bitta chiroyli savdo qilib ko'ring aka. Bo'pti aka, qancha qilib berasiz? Aka, so'ramaylik. Siz hadi biz aytganimiz bo'lavermaydi aka, siz aytganingizga ham xo'p deymiz aka. Yo'q, o'zi aka, mana har xil so'rayapman, orsini aytmayapman, deyapti-da obrachilarimiz. Men so'rayman, videodan oldin ham so'rayman-da. Shunaqa. Telefonni bab o'tib beryapsiz aka. To'ppa to'g'ri. Aka, 14 dan kami bormi aka? Aka, kami yo'g'u, ancha siz bilyapsiz-da narilardan dedilar. 14 millionga xudo xolasi uyga kirib oladi. Bizlarni esa qiynalyapti. 14 ga o'zi men ham roziman. Rozimisiz aka? Bo'ldi aka. Ko'ryapsiz-da, xolasi yetib oladi aka. Aka, mana mollar. Bo'ldi aka. Le, o'ta go'zal degan joy ekan. Bo'ldi aka. Gap so'z yo'q. Akalar yana bir kelib, o'zingiz ko'rib, talab kelsalaringiz bo'ladi. Faqat tezroq kelishlaringiz, mol tugab qolish ehtimoli katta. Voh, voh. Ana bo'lmasa, obunachilarimiz nech kilo baho berasizlar? Mutaxassislarimiz bor, kommentariyada yozib qo'yinglarchi. Qani, yozg'ingchi, yozbek. Aqatoq. Voh, bala. Aka, siz bunisini ko'ring. Qani? Mana shu yetga bitta baho bering, uni qarang ustini. Voh, voh. Aka. Ayalam deb qaramu na. Ali suyak borligini shuda. Ha. Suyakni qarang qalinligini. Aka, ek kurak. Ha, buymi? Haqiqiy ek kurak, mana uni qarang. Akalar, ek kurak deyapti. Eslab qo'ylar ovozdi. Qani chay yursinchi? Keyin molni qarang. Voy, o'ta baxvatu, ha. Qani? Bo'yinni qarang aka, mana uni. Ustini. Mana uni undan ham baxvatu. Almashaylik shu molga. Ha, almashib qo'yinglarchi. Qimmatlatmaydi. Qani? Voh, voh. Bu endi o'ta boshqacha ekan-da, aka. O'ta go'zal ekan. Bu yemib turgan, shukrlar, yaltirab qopti bu. Aka, oz-oz yeb turgan bular. Bular yalanib turgan novoslar, ikkalasi ham. Ashtiga bormandi novosi, mana shtiga bormandi. Raqobki. Molni qarang, aka. Haqiqiy go'shtdor kilasi kuchlisi, aka. Bo'ldi, aka. Narxni aytingchi bo'lmasa. Narxi aka, molni qalinligini ko'ryapsiz-a? Bir-biridan dahshat-a. Aka, 15 million 600 ming so'mdan kami bor. 15 million 600 ming kami bor. Nech kilo deyapsiz sizlarni buni? Yesi juda katta aka bularda. Xudo xolasa seni tortilmagan-u aka. Vallohi baquvatligini ko'ryapsiz-u. Taxminiy bo'lsa aka, buni 400 kilo ustida. Vallohi ko'ryapsiz, o'ynab yo'q. Bu 400 kilo ustida bu. Aha. Bunosi plus minus aka. 1370-80 bu. Charchoq chiqqandan keyin uni qo'shib yuboradi, yana? Ha, bular yomon qo'shadi aka. O'ta go'zal. Bular chiroyli ekanchi. Mana shuning ovozi ichim ketib qoldim yana. Aka. Oxir nihoyat aytinchaki, kelasi jupiga. Aka, kami bor. 15 million 600 ming so'mdan kami bor. 16.5-17 deyilgan yo'q aka. Kelishamiz, xudo xolasa. 30 lar ketib qo'yaramizmi? Aka, 30 ga ozgina qo'shishadi. 30 ga qo'shadi? Aha. Aka, nega? Hali ana manasi yo'q. 500 ming so'm qo'shadi bor bari aka. Bo'lardi aka. Bo'lardimi aka? Bo'lardi. Qani olib qo'yinglar aka. Aka, xudo xolasa baraka topsin. Ikkinchidan mol chiqqan yo'q. Yo'q, endi chiqadi aka. O'sha endi chiqadi. Voh, voh. Voh. Nech kilo bu aka bu? Aka, kilosini tortganim yo'q. Xolis baho beraveramiz. Hali aka, biz yaxshi gumonda bilguvchi Alloh. Aha. Yo'q, ichkarida bilmayapti bu. Chirgan bormi aka? Bor, bor aka. Bor sherigi. Voh, voh. Ancha jiddiylashibmiz aka, mana yerga yaqin ovozlarimiz. Oqtim shu oqiladigan variantlari. Mana shu bo'yni ham nech kiladir-da hozir.
ki mana kulağda o baldağları bilen, kürtüde inleri bilen. Kulağda koyun, kulağ kurum yok oluyor yaptı, evet de. Kellerini kere. Kellesi hem göç bu piterde diyor. Eke mal, kaysi birini... Kaysi birini alıştı, eke? Kaysi birini alıştı bilmiyor kulağda. Abunatçılarını, şunu tellerdi bilmiyor kulağda, eke? Kim tellerdi ne o aslında şimdi? Doğrusu ne dedi? İlyas Bey mi? İlyas Bey deyse yem bulur orada, eke? Oldu kere. Hakikler, oldu, mazah tamaşa koyuladı. Bir de laktı basıp koyuladı, ayamazsın. Hatta o birini arayın hem de, pahotkalarını yürüdür var. Hani oldu yürüsün çeke? Hani, hani, hani? Bu da hatırcandı hakikler, bu ne olsa? Kim oldu, arkasını olayım bitti. Düğü umgelleri bilen, canavardı. Anamlı kere. Eke, bunu yetip cinne pesrağda. Bana o maldan gerer küşlüm oldu, lakin o. Ha. Yem deyken, rüzgarını kütü sen emiz geldi. Haa, şuna kadar. Eke, lekin bu göğüş diyonu alışı. Bitti abi. Eke, hakiki yerge yakını da. Eke, Instagram'a olamız ama. Oldu, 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 eke. Olamız. Eke, kilosu yem, lekin. Haliki, yakışına kayu, 400 kilonun tepesinde ne olası? 400 kilonun tepesinde? Tepesinde. Neregesi atrapı da yu, aşık, cinde kem, 5 kilo aşık, 5 kilo kem rahbu oluşu mümkün. Lekin bu da halası tepesinde, eke. Maşallah. Hop, aka, pulini aytgin chim olsa. Ularni qarang. Chiroyli qilib. Aka, pulini hali qochirmasdan bulay do'xonni gapirib qo'ya qolaman. Aka, ikkalasiga qiziqqi odamga 16 million so'mdan bor baraka, aka. 16 million so'mdan bor baraka. Molda aka, haqiqiy tozasi buni kallani qarang. Kallasi ham go'sh bo'lib ketadi, aka. Uzoq 3 oyda. Aka, kullab shunday hisoblab boqadi, aka. 50 kunda mana shuni o'g'oslarni pul qilsa bo'ladi. Ha, 50 kundami? 50 kunda shuni o'g'oslarni qo'liga pul qilsa bo'ladi. Mana hozir 16 million deyapsiz-a? Aha. Oyiga 1 million mol yelmayapti hozir. Yelmaydi, yelmaydi aka. O'rtacha obunachilarimiz Silus bilan berganimiz o'tkazib hisobladim. 450 500 ni turibdi. 3 oyda bitta qo'l qo'yib ko'rsatdi. 3 oyda mana shu mollarni tayyorlab olsam bo'ladi. Dunyo jo'g'on yemaydi bular hozir. To'ppa to'g'ri. Mana uni ham bitta ko'ring aka yelkasini. Janavardi. Gap yo'q. Aka, 16 milliondan nima o'tib berasizmi? Aka, bularga o'tib bersak juda bo'lib ketsa kerak. Mayli aka, to'xtang. Bunu yaxshi kunlarda turibmiz. Sazangizni qaytarmaymiz. Aka telefon qiladi, gaplashamiz. Kelasiz. Oluvchisi bilan shunday gaplashamiz. Xudo xolasa ishqvozi bilan mana mollarni bitta oling, boshqatdan o'nganlari bilan janavarlar. Naragini ham yurgizdir var. Hali ana kraskalari qurimayapti mollarni, bor aka. Ha, ha, ha. Yurishni qarang, xotirjamligi. Mana akalar terasidan turibdi. Aka. Akalar lokatsiyasini tushib qo'yaman Telegram grupamga. Hali kelib ko'raman deganlar ko'paganda. Bo'ldi, bo'ldi, kelib ko'rishaveramiz. Menga lokatsiya berib qo'ysiz, aka, mollarni chiqib qo'yaman. Bo'ldi, akalar, olib ko'raveringlar. Bo'ldi, aka. Yurishni qarang, aka, pahotgan. Yuruvi ham juda boshqacha. Suyagi yo'q desa, mana shu mollarni qanday urardimmi? Hoppa, keyingisi, akalar. Bu oxirgisimi? Oxirgisi, aka. Qani? Voh, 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 voh. Kuragi bor shekilli turishidan. Aka, kurak yormagan. Yormaganmi? Aka, hali buzoq, 1 yoshdan endi o'tgan. Haqiqiy shvetda naslini olaman degan odamlarga mana tavsiya. Mana mol aka. Akalar bo'ylari taxminan 1.30 ga qarab ketyapti. Aka arqalarini bitta olib bering. Shvetda original oq tumshuq, oq quloq, oq tuyoq degan sortlar aka. Tuyoqlarini ham bitta oldiga o'tib qo'ying. Janavar. Ana haqiqiy oq tuyoqida. Ha, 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 ha. Turishdi qaray aka mana. Taxminiy veslari necha aka? Taxminiy veslari aka shu 380, 70, 400 kg, aka 350 kg bilan 400 kg o'rtasida mol. Akalar mana mutaxassis bitta ko'rganda novosi lekin zo'r ko'radi mana shu bola. Lekin shuni o'zidan so'rayman. Molda haqiqiy tozasi. Haliga men firmam bor. Shvetni naslini olaman degan odamga mana shu mol. Aka yana o'sadi, cho'ziladi molni beldi mana mana uni qarang. Yo'g'onligini. Arriq mol hali yem ko'rmagan toza dalani mol aka. Mana shundan shu qolib turibdi. O'zini yo'qotib qo'ymagan. Molni qarang aka. Turishini qarang. Janavardi. Kech bildingiz aka. Suyagini qarang aka, 1.30 plusda bo'yiyam. Aha. Aka, pulini xudo xolasa ko'ryapsiz, o'ta yengil bo'lib ketdi bari. Aha. Aka, 16,5 million so'm kami bor. 16,5 million. Ular bilan bilaka to'g'risini qarashmayman. 16 dan hayriqa beraman dedingiz aka. Uchrasizga ketdi. Aka, gap yo'q, qarang. Bo'lsa bo'lsa, mana shu obunachilarimizga bugun chiroyli narx bo'lsin-a. Gapni eshiting. Xayr ham hammasi ichida. Bo'ldi, 16,5 ni ham yig'ishtiramiz. Aka, 16 millionni ham yig'ishtiramiz. 15 million 800 ming so'mga kirib boradi. Aka. Mana. 1.30 plus novas, aka, haqiqiy zot olaydi. Qamoldi xotirjamligini ko'ryapsiz. Uchrasini olganga 15 million 800 mingga ketaveradi.
Yok. Eki anaş, imin ne anaşım ol, onlar da yapılaşıyorlar. Ha, bunu özü gel. Yapılaşıyor. İmin ne anaşım ol, telefon kılışlardı. Eki bedenini yani bitti, şöyle bir kursatı verin. Malda. Yani benim yapıp gelin gitti kadar. Öte hatıracağım da bu bana eki. Ha, ha. Kapı çaldı yani eki. Hakikisi. Hop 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 ana ki. Eki ana. Gövdeni görüyor. Ağız basıp şuna yaklaştırmıyordu. 15 milyon 800 milyon sömge kırgızdır hemen eki. O adayı böyle Huda Xolası. Huda Xolası. Lekin Ali Mehtaş Mehsu eki Şivet'te hakiki zat olaydı kanı bana eş. Ha ha ha. Bu ile arayam eki. Ama yok geziyem zor da. Arkalı arayam zor eki mi oldu? Bu oldu eki. Kırıramı şimdi. Huda Xolası eki. Bu ahırgısı mı bu? Ahırgısı eki. Akıllı bana koldan ki yiyince nahlardı. Yakınlaştırıp koyduk. Şükürler bugün telefon işleydi ki. Oldu telefon işleydi. Dastavka ilacımızı bugünden başlayalımız. Başlayalımız ki. Akıllı bana saat... Daha kalası iptarlık peyitle maşın oğuzlarım üyde buladı da bunu açılarımızda ki. Saat 2 bulu yaptı ki. Uzun 3 gün şuradı. Oldu. Ülgürüp koydu akıllı. İtibarlayınca rahmet sağ olasın. O genel sot genel bereket olmasın. Berekesini versin ki hemen işlerimizi. Hemen yengil bir torusun ki. Oldu. Rahmetsizge. Daha halası maşumollarımızda bizde en köpü musafırlarımız olsun. İyi maşallah. Lezaksın irtegem ne mihnet kıp yiyen de mollarda görüp bitti karıya yerelsin. Eke bereket olsun, hırsan mı olsun? Yaşayın ama. Köpçü ücret okuluşun oluyor yapma. Doğru. Eke daha halası işte bitti planını bitirişge yordamışı. Eke sebepçi bu posak biz şunya hırsanımız. Yaşayın. Rahmet.